Koreyslar mashini rosa ishlatishyapti. Nafaqat qo'ltiq tagiga, balkida pastki zonaga ham va tirsak bilan tizzagacha. Xohlasanglar, men sizlarga buni ko'rsatmasam bo'lmaydi. Mani tomon bilan man tomon qaranglar. Men 2 kundan beri faqat chap tomonimga mana shu krem ishlatib turgandim. TikTokka ishonmagandim, shuning uchun сразу sizlarga ko'rsatmadim. TikTokimda, корейский TikTokimda koreyslar mashini rosa ishlatishyapti. Nafaqat qo'ltiq tagiga, balkida pastki zonaga ham va tirsak bilan tizzagacha. Xohlasanglar, mana tanangizga surtasangiz ham bo'laveradi. Qoravoy qizlar bemalol oqarib ketishi ham mumkin. Короче, bu результат qaranglar. Bu 2 kundan beri faqat chap tomonimga ishlatdim. Hozir buni sizlarga обзор qilib ko'rsatib beraman. Mana shunaqa krem intim zonangizga, qo'ltig'ingizga, tirsagingizga, tizzangizga даже surtasangiz bo'ladi. Xohlasangiz, tanangizga ham surtab oqarib olsangiz ham bo'ladi. Qo'limga surtab ko'rsatib beraman. Qo'limni bu tarafi qoravoy, bu tarafi oq. Hozir qoravoy tarafiga surtab ko'rsatib beraman. Kamera yaxshi ko'rsatmayapti. Bir marta surtasam ham уже oqarib qoldi. Qizlar, ayollar, qora zonalaringizni oqartira olmayotgan bo'lsangiz, mana shu kremga ishoninglar. Men qo'ltig'imga hayron qolganman.